Kelinglar, bolalarim, ishig'ida yo'yimiz. Kela qolinglar. Bismillah. Endi qattiqroq qilib xamir qorib olamiz. Yumshoq bo'lishi kerak emas xamirimiz. Tindirib qo'yamiz. Xamirni to'rga bo'lib zuvala qilib qo'yamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Endi xamirlarimizni chaqqon-chaqqon yoyib olamiz. Endi margarinni eritib olamiz. Bu margarinni suvi chiqib ketguncha ozgina qaynatib olamiz. O'shanda somsamizni xamiri qotib qolmaydi. Aya bolalarim o'ynab kulib yeyishsin. Endi xamirimizni o'rab 1 soatga muzlatgichga qo'yib qo'yamiz. Endi ziravorlarni sovolamiz. Nimaylaring joyida bo'lsin. Xamirimizni kesib juvalashga tayyorlab olamiz. O'rtasidan chet tomonga qilsanglar chiroyli chiqadi. Qaranglar, chiroyli ochilishni varaqlarini. Shunaqa deb tuksanglar ishib chiqadi. 220 gradus qizib turgan duxovkaga qo'yib yuboramiz. Chiroyli bo'lib qavarib chiqdi. Varaqlarni qaranglar, qaranglar. Qarang, ko'mir. Opajon, men sizga erinib olib keldim. Issig'i deng, opajon. Rahmat, yaxshi. Qo'llaringiz baraka toping, aylaning.